Do'stlar, yana Berlindagi juda ko'p insonlar, ya'ni turistlar tashrif buyuradigan yer Potsdamer Platz'dagi mana shu büyük devordur do'stlar. Germaniya Federativ Respublikasi va Germaniya Demokratik Respublikasini bir-biridan ajratish uchun mana shu devor qurilgan edi do'stlar. Oldin mana bunday ajralgan edi do'stlar, hozirgi kunda ular bitta. Mana shunday ajoyib do'stlar, hamma kelib mana shu yerga kelib rasm tushadi. Chunki o'sha paytda sovet davridagi yeri juda ham qoloq bo'lgan do'stlar, odamlar mana shunday qilib qochib o'tishgan Germaniya Federativ Respublikasiga. Ajoyib do'stlar. Mana shu devor zvachkalarni yopishtirib tashlabdi odamlar do'stlar. Lekin zvachkasi yopishtirmagan joyidan ushlab ko'ryapmiz. Yaxshi do'stlar. Hayır. Mana shu devorni ustidan ham chiqib qo'ydik. Sizlarga mana shu yerga kelish baxt nasib etsin do'stlar. Hammaga omad.